Uf, bu bola qayoqda qoldi, a? Vaqt allamahal bo'ldi. Hali ham qaytgani yo'q. Bu ham Sayfiddinning ishini qiladi. Hali meni aytdi dersiz. Ustozini yonidan chiqib Bursaga ketib qoladi. Men bu ikkalasiga ham ishonmayman. Sayfiddinga ham, Kamronga ham. Bundan buyon nima deyishsa ham ishonmayman. Sen nega bu yerda qoqqan qozg'idek o'tiribsan? Tur, xizmat qil. Nega men qilishim kerak? Ertaga qaynonangga ham shunday deb ko'rsang, u aytadi nega sen qilishingni. Jala Qush xonim xonasida yotsin-u, biz bu yerda ish qilaylikmi? Mahmadona. Chindanam. Feride qayerda? Nega kelganidan beri xonasidan chiqmadi? Feride, yur qizim. Oynani oldida nima qilyapsan? O'zimni o'zim davolayapman. Xola. Oyim kasal bo'lib qolganlarda meni yoshimda edilarmi? Yo, tavba. Kech bo'lganda qanday savollar beryapsan, Feride? Bilgim kelyapti. Yosh edi. Juda ham yosh edi. Yoshini nima ahamiyati bor? To'g'ri aytasiz. Hammamiz baribir bir kun o'lamiz-ku, shundaymi? Yo'q, unday emas. Tavba, astagfirullah. Yaratganning ishiga aralashish bo'lmasin-u. Agar yana bir yaqin odamini tortib olmoqchi bo'lsa, u yoqda ikkita odamga joy tayyorlab qo'yaversin. Jag'im va quvvat. Farishtalarni jonidan to'ydiraman. Yoqda ish ko'p. Nima bo'ladi? Amallar kitobini kim to'ldiradi? Yo'q. Men yaqinlarimni tuproqqa qo'ya olmayman. Berib qo'ymayman. Bermasa yaxshi bo'lardi. Qani edi bunga kuchim yetsa. Qani edi Robbim olmasa, menga achinsa. Tavba qildim. Kech bo'lganda meni gunohga botirding. Orta qolganlar, ketganlarni o'rniga ham yashashga majburlar. Sayfiddin afandi shunday deydi. Sen ham otang, onang uchun uchta umrli hayot kechirishga majbursan. Qismat. Ha, qismat. Maktabni bitirishing bilan erga tegasan, oilali bo'lasan, keyin bir qizing bo'ladi, ismini Guzida qo'yasan. Qoyil xolajon. Gapni oxirini baribir oila qurishga taqadiza. Mabodo o'g'li bo'lsam-chi? Guzida qo'yaverasan, bo'lmaydimi? Bo'lmagan yaxshi. Xola, Kamron ismini siz qo'yganmisiz? Yo'q, pahlavondek dadam turganida men qo'yarkanman ismini. Bo'lmagan gap. Ana, qara. Bo'rini yo'qlasang, qulog'i ko'rinadi. Yo'q, bobom keldilarmi? Bobom deydi-ya, Kamron keldi, Kamron. Qani, iching. İçin. Dada. Dada. Shu yerdaman. Yoningizdaman, dada. Shu yerdaman. Kasalxonadamiz. Bo'ldi. Sekin, tinchlaning. Dam oling, uxling, dada. Bo'ldi. Bo'ldi, bo'ldi, gapirmang. O'zingizni qiynamang. Bo'ldi. Meni tinch qo'y. Endi kech. Iltimos gapirmang. Qo'lingizni bering. Qo'limni siqib qo'ysangiz bo'ldi. Nima demoqchi bo'lganingizni tushunib olaman. Tinch qo'y meni. Bolam, tinch qo'y. 30 yoshga chiqqanim otamga muhtoj emasman deganim emas, Sayfiddin afandi. Tinch qo'ymayman. Nimalar deyapsan og'ayni? Sayfiddin amaki u, hech nima bo'lmaydi. Buni shifokor sifatida aytyapsanmi? Buni do'sting sifatida aytayapman. Mana ko'rasan, Sayfiddin amakim oyoqqa turadi. Keyin jurnalga yozgan oxirgi maqolang uchun dodingni beradi. Seni o'rningda bo'lsam, hozirdan chora ko'rib qo'yardim. Xudo xohlasa. Xudo xohlasa. Ko'rasan, tuzaladi.
Munajjim sifat odamman, kelajagini ko'ra olaman. Sayfiddin amaka oyoqqa turadi. Biz yana birga otamlashamiz. Ustoz. Dada. Ustoz. Bundan ko'p dori bera olmaymiz. Qalampir munchoq, qizil poycha, evkalit bargi. Baqraya turaverasanmi yo men bilan borasanmi? Yur Kamron, ketdik. Yur. Zohida voqeasidan keyin bu ish bilan shug'ullanmayapman degandingiz, kampirlarning giyohlari bilan shug'ullanmasligin kerak edi-ku. Qara, hozir sen nazaringga ilmagan kampirlar giyohiga ehtiyoj tug'ildi. Sen aytgan giyohlarning ko'rinishi qanday? Tegma. Kuyib qolasan, zaharli. Qizil poycha. Maktabda o'qiydigan bir qarindoshim bor edi. Qaysi biri? Fransuz maktabida o'qiydigan. Feride mi? Qanday qizim? Tentaklarning bayroqdori. Nega so'rayapsan? Bugun Chamlijada tasodifan ko'rishib qoldik. Tushgan ahvolni ko'rish uchun sen jo'natgansan deb o'yladi. Voy tirrancha. Unday emas deb aytmadingmi? Aytdim albatta. Sen Chamlijada nima qilayotganding? Shoir odamdan shuni so'rayapsanmi? Ilhom izlab yurgandim. Feridega duch keldim. Sen uni qayerdan bilasan? Sizlarni tanishtirganim esimda yo'q. Kamron, hamma narsadan shubhalanaverasan. Tunov kuni hamma madrasalar, jamoat joylariga birma-bir kirib, vabodan ogohlantiramiz deb kelishgandik-ku. O'sha kuni fransuz maktabiga kirdim, o'sha yerda tanishdim. Ammo bugun umidlari puchga chiqqan ahvolda ko'rdim. Ko'ngliga yo'l topaman. Xafa bo'ladi, arazlaydi, ammo oxiri tinchiydi.